Barcha-barchaga assalomu alaykum degan holda ochiq suhbat loyihasining navbatdagi sonini ham ochiq deya e'lon qilamiz. Va bizning navbatdagi mehmonimiz albatta ko'plab YouTube'dagi muxlislarimiz orziqib kutayotgan Ma'rufxon Muhammedov. Ya'ni Fitna serialidagi Hamdam obrazi orqali juda ham yaxshi tanish bo'lgan Ma'rufxon Muhammedov. Assalomu alaykum Ma'rufxon. Assalomu alaykum Mirtohir aka. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'linglar. Ijodlar bilan charchamayapsizmi? Rahmat Allohga shukr, sekin-sekin bo'ldi. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Rahmat Xudoga shukr. Sizlarga ham katta rahmat taklif uchun. Albatta, qaysidir ma'noda ancha payt kutilgan suhbat muxlislar uchun. Bugun muxlislar nima deydi, yotib olib tomosha qilishsa ham bo'ladi bemalol. Hamdam obrazi orqali Ma'rufxon qaysidir ma'noda yangilik bo'ldi, yangi kashf etilgan aktyor biz uchun, tomoshabinlar uchun. Umid qilamiz, bugungi suhbatimiz orqali Ma'rufxonni hamma yaqindan tanib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Xo'sh, odatiy an'anaviy savolimiz bor. So'nggi ijodiy yangiliklar nimalardan iborat? Nimalar bilan bandsiz oxirgi paytlar? Hozirgi kunda mana muxlislarimiz ko'rishyapti, Fitna seriali ketyapti. Shuni hali syomka jarayonlari davom etyapti. Hali tugagani yo'q. Shu Fitna serialida hozir syomkada qatnashyapmiz. Va undan tashqari mana kliplarga takliflar bo'yapti. Undan tashqari reklamalarga. Yana doholisi oxirgisi qoldi. Mana sentyabr oyida chiqadigan bitta serialimiz bor. U yerda ham bosh qahramonni, lekin bu yerda ijobiy qahramonni obrazini yaratishga harakat qilganman. Qanaqa serial u? Endi u Armonli yillar degan serial, endi go'z serial, davlat seriali, Xudo xolasa shu sentyabr oylarida muxlislarga havola qilamiz, Xudo xolasa. Yaxshi. O'tkir syujetli, u ham endi drama yo'nalishidagi serial bo'ldi. O'tda ham juda og'ir kechinmalar. Endi o'tda ko'pchilik ijobiy qahramon rolini o'ynagan. Juda qiziqarli, o'ziga yarasha bir mening bosh qahramonimda o'ziga yarasha og'ir qiyinchiliklari bo'ladi. O'zini to'yi kuni bir kun oldin shu otasi qazo qilib qoladigan vaziyatlar, juda og'ir sahnalar ham olingan o'tda. Janaza sahnalari u serialda ham Xudo xolasa ko'rib tomosha qilishadi. Juda qiziqarli serial Xudo xolasa. Yaxshi, qaysidir ma'noda o'sha salbiy obrazni yuvish uchun endi ijobiy obraz bilan namoyon bo'lasiz. Xudo xolasa, Xudo xolasa. Bu serial necha qismdan iborat? Bu serialimiz 20 qismdan iborat bo'ladi. Buni biz bahor oylarida suratga olganmiz. Bahor oylarida. Fitna serialidan keyin mana Fitna serialimizni 1 yil oldin suratga olgan bo'lsa, bu serialimizni mana bahor oylarida suratga oldik. Oqtoshda, tog'li joylarda olgan joylarimiz ham bor. Yaxshi. Xo'p, keling suhbatimiz avvalida siz bilan yaqindan tanishib olsak. Qachon, qayerda tug'ilgansiz? Qayerda tahsil olgansiz? Shu paytgacha nimalarni qo'llatgansiz? Mana shular haqida. Men o'zimga keladigan bo'lsam, 1992-yil 23-dekabrda Toshkent shahrida ziyolilar oilasida tug'ilganman. Adamiz ham, onamiz ham o'qiganlar. Institut o'qishgan. Endi o'zimizga keladigan bo'lsa, mahallamiz endi shu o'zi Ko'kcha mahallasidanman. Ko'kchada katta bo'lganmiz. Ota hovli ham, dodo hovli ham, amakilar, tog'alar hammamiz Ko'kchada turamiz. Endi maktabga keladigan bo'lsa, maktabimiz shu boshlanishi shu mahallamizdan boshlaganmiz. 186-chi maktabda bo'lgan. Uni undan keyin o'zi to'g'risini aytsam 3 ta maktabda o'qigan. Bittasi 40-chi maktab, u ham Ko'kchada. Ikkinchisi 186-chi maktab, u ham Ko'kchada. Keyin 5-chi sinfdan keyin Narxoz gimnaziyasiga o'tib ketganman. Narxoz gimnaziyasida 9-chi sinfgacha yo'lni bitirganmiz keyin. Maktab ko'p almashtirishingiz sababi nima? Bu to'polonchi bo'lganmisiz? Yo'q, to'polonchi. Endi o'ziga yarasha sho'xliklarimiz bor edi. O'sha bog'cha paytida ham o'sha qochib ketgan paytlarim bo'lgan, 3 yosh bola bo'lganman. 3 yosh bolaligimda ham o'sha bog'cha 4 yosh, 3 yosh, 4 yosh bog'chamiz uzoq bo'lgan bizga, lekin u yerdan ham qochib uyga borib, odamdan yaxshigina yegan joylarim ham bo'lgan. Endi o'ziga yarasha sho'x bo'lganmiz. Endi maktab almashtirishimizdagi sabab
Endi yaxshi o'qiganmiz. O'tdan bo'tga o'tkazishgan, keyin o'qituvchilar maslahat berishgan, yaxshiroq joyga olib o'qitinglar deyishgan. Shun bilan endi o'sha maktab almashtirishimizga shu narsa sabab bo'lgan. Ha, demak, aloqachi bo'lgansiz. Aloqachi bo'lganmiz maktabda. Yaxshi, lekin to'polonchi bilan aloqachini qaysi ma'noda birlashtirib olish hali qiyinroqdi. To'polonchilar odatda kichroq bo'lardi. Yo, endi bizga endi je to'polonchi ham bo'lmaganmiz, nima deydim, paslushniy bola bo'lganmiz, o'qituvchilar nima desa shuni qilib, anaqa yordam berib qo'limizdan kelgancha o'zlig ham bilishadi, buni hali ko'rishganda ham bilishadi, yo to'g'ri aytyapti bu bola, aldamayapti deyishadi hali. Endi o'ziga yarasha sho'xliklarimiz bo'lgan endi. Endi mana bu hamma yoshlikda o'g'il bolada sho'xliklar bo'ladi. Shunaqa sho'xliklarimiz bo'lgan. Bolalik chog'lari qanaqa o'tgan? Bolalik chog'lari men uchun juda nima desam bo'ladi, juda yaxshi o'tgan. Endi bolalik chog'larimizda shu shu sanatga bo'lgan intilishlar, qiziqishlar o'sha paytdan bo'lgan. O'sha paytda, to'g'ri aytasiz, hozir mana bolalikka qiziqishimiz o'sha paytdan bo'lgan, to'g'ri. Bizning yoshliklarimizda endi siz ham bilasiz, bu narsani kaseta bo'lardi, kaseta orqali shu narsani, ya'ni indiski kinolar bo'lardi. Ani Karan va Arjun, keyin Mard degan Amitabh Bachchanning kinolari, Shohrux Xonning kinolarini ko'rganmiz. Endi kasetalarda ko'rardik. Kerak bo'lsa ertalab kecha ko'rib chiqardik. Endi yosh bola bo'lgan, o'sha esimda qolib ketgan. O'shanadan ko'rib endi baba hamma insonning o'zida bo'lsa kerak, kimdir o'ynayotgan rolini televizorda ko'rsa, boshqa qilsa, o'zini holatini o'sha odamda tasavvur qilib ko'radi-yu shu narsani. Men ham shu narsani tasavvur qilardim yoshligimda. Endi mana Alloh nasib qilgan ekan, shu zamonlar o'tdi, boshqa bo'ldi, ulg'aydi, shu narsani bir qanaqadir nasib qilgan, shu yana davom etib ketyapti endi shu narsa. Yoshlikda baribir har bir inson qaysidir ma'noda bolalikdagi qahramoni bo'ladi-yu, kino qahramoni. Siz qahramoningiz kim bo'lgan? Kinodagi qahramonim to'g'risini aytsam, men o'zbek kinosidan deyolmayman, to'g'risini aytishim kerak bo'ldi. Hind kinolaridan bo'lgan Amir Xon bilan shu Shohrux Xon, Salmon Xon bo'lgan. Endi jabu romantik bola ekan deb ham ana qilishmasin-u, lekin to'g'risini aytganda shunaqa. Endi chunki bu yerda siz bilan ochiq suhbat, bu yerda yolg'on aralashmaydi. Baribir yolg'on qachondir tegi chiqib keladi. Odam har xil bo'lgandan ko'ra har joyda bir xil gapirsa, shu rost inson hisoblanadi. Endi biz ham shu to'g'risini aytamiz. Shunaqa bo'lgan. Endi bu Bollywood kinolaridan qahramonimiz, endi Gollywood kinolaridan qahramonlarimiz ham bor. O'zi Xitoy anaqalardan ham, kinolarida ham endi o'zingizlar bilasizlar, Bruce Lee, Jackie Chan, Bolo mana keyin anaqa o'sha qahramonlarni ham ko'rib qotdi bo'lganmiz-da, to'g'risi. Endi mana Hind Bollywooddan biz romantikani o'rgansa, qanaqa muhabbatni o'rgansa, biz mana Xitoy kinolaridan Bollywood kinolarini o'rganganmiz. Misol uchun mana Gollivudda hammasi aralash, ham misol uchun ham muhabbat, ham sevgi, ham o'tda Bollywoodli joylari ham bor. Endi o'tdan bo'tdan ko'rib shu narsalarni o'rganib, havas qilib shu qiziqish uyg'onganda. Men bu bolalikdagi qahramon deganda, masalan, yoshlikda hamma o'zini har xil obrazga solib ko'rishga harakat qiladi-yu, masalan, bizning yoshligimizda chorni plash bo'lib, plashlarni kiyib olib yurardi, ya'ni anaqalarni ko'zlarini bo'yab bir narsalar qilib, o'sha Batmanmi, qanaqadir boshqa qahramonlarga harakat qilmayapmiz o'xshashga. Endi o'zi fantastik kinolarni ko'p ko'raman-da, hozirgacha ko'raman fantastik kinolarni. O'sha davrlarda agar bir 7 yoshmi, 8 yosh paytlarimizda eslasam o'zim kulaman o'zim ustimdan, chunki o'sha paytlarda bizning tasavvurimiz boshqacha bo'lganmi bilmayman. Ukam bilan hali hamma bola yoshligida o'ynasa kerak, otishmachoq bo'ladi, pistoletlar esa endi anaqa shunaqa qilib bo'lgan. O'sha paytdan bo'lgan. Shu qiziqqanmiz yoshligimizda. Yaxshi. Bolalik chog'dan keyin baribir sal katta bo'lgandan keyin reja tuziladi kelajak hayot uchun. Qaysi
oliygohdami, nimada o'qigansiz keyinchalik ta'lim katta davom etdi? Keyin bizda mana o'smirlik paytlarini aytmoqchisiz-da, o'smirlik bolalikdan keyin bizani qiziqishimiz o'qishga bo'lgan, chunki yoshligimizdan uydagilarimiz o'qigin deb tayinlab kelishgan. Adam bitta gaplari esimdan chiqmaydi. Yaxshi o'qigin, yaxshi o'qimasang yomon ishlarda ishlaysan deb anaqa gapirardilar. Ya'ni biz o'sha narsadan qo'rqardik, chunki yoshlikdan orzu qilganmiz yaxshi ishda ishlashi, yaxshi o'qishi, kerak bo'lsa o'sha chet ellarda o'qib kelishni orzu qilardik. Endi yaxshi o'qishga harakat qilganmiz. Endi mana o'smirlik paytlarimizda o'zimizdagi ba'zi hamma bolalarning boshida bor o'ziga o'qish tanlaydigan yoshi bo'ladi. Endi men shu narsani adam o'zlari biznesmenlar chet el bilan ish qiladilar. O'shanda til o'rgangin, mana ishimni sen davom ettirasan dedilar shu payt. Endi keyin biz til o'rganishga qiziqqanmiz. Shu sababli hamma o'smirlarimiz biladi, 9-sinfdan keyin ham bizda spiske bo'lardi, institutda, litsey, kollej tanlaydigan vaqtimizda biz o'sha payt jahon tillari litseyini tanlaganman. Keyin jahon tillari litseyiga kirganmiz, Xudoga shukr. O'shanda ham imtihon bo'lgan, boshqa bo'lgan, kirib ketganmiz, Allohga shukr. Keyin o'sha kirganimizdan keyin o'tdi 3 yil mobaynida tahsil oldik. O'sha o'smirlik paytlarimizda. Oliygohchi. Oliygoh undan keyin litsey bitirganimizdan keyin bitirganimdan keyin shunaqa takliflar bo'ldi, chetda borib o'qish takliflari bo'ldi. Chunki qarindoshlar ham bordi. Mana Amerikada, Kanadada, Avstraliyada qarindoshlarimiz bor. Ular yonligiga chaqirishga ana qilishdi, takliflar bo'ldi. Shu narsani o'yladim. Endi baribir u yoqqa borib nima qilaman dedim. O'qishimni davom ettiramanmi deb ham o'yladim. Keyin qarasam, adam aytdilar, Xitoy tilini o'rgangin dedilar. Xitoy tilini o'rgansang, mana kelajakda hozir hamma yo baribir ko'p narsamiz bilasiz, Xitoydan kiradi, butun dunyoga Xitoydan kiradi. Shu narsani tilini bilib o'rgansam, keyinchalik o'zimni biznesimga ham yordam bo'ladi degan maqsadda Xitoyga ketdim. Litsey bitirdim ham, Xitoyga ketdim. Keyin o'tdi Shanghai yonida o'qidik. Shanghayda o'qidik, o'tdi. Birinchi borishim bilan Inski podgotovlenniy kursda o'qidim. Boshqa qildim. O'tdi o'zimni sinfdoshim bilan ketdim. Suhrob degan bola bilan birga ketdik, birga o'qidik. Musofirchilikni ko'rdik, o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'ldi. Ishladik kerak bo'lsa. O'zingizni endi yo'g'i o'zingiz bilasiz, musofirchilikda necha yil vaqt o'tdi Xitoyda? Xitoyda 3 yil vaqtim o'tdi. 3 yil vaqtim. Demak, Xitoy tilini yaxshi bilasiz. Ha, Xitoy tilini men endi zo'r bilaman, yaxshi bilaman deya olmayman. Xudoga shukr, men o'zimni gaplasha oladigan darajada mana siz bilan qanaqa gaplashib o'tirgan bo'lsa, shunaqa bemalol gaplashib Xitoyga boraman. Hozirda ham ishimiz Xitoy bilan taalluqli joylari bor. Borib o'zimni narsam bemalol sotib olib, zavodlar bilan kontrakt qilib, Xudoga shukr, hozirda mana ish faoliyatimiz shun bilan davom ettirib kelyapmiz. Keling, bevosita bir kichkinagina bir sinov o'tkazamiz. Tomoshabinlar orasida Xitoy tilini biladiganlar bo'lsa kerak, Xitoy tilida bitta salomlashib, qanaqadir bir nimadir gapirib bera olasizmi? Albatta gapirib bera olaman. Muxlislarimizga endi Xitoy tilini bilganlarga ni hao. Voshi Malufuxan. Voshi O'zbekistonran. Nima deganingiz tushunmadim, lekin. Rahmat, rahmat. Yo, boshqacha bir ohangi eshitib, boshqacha bir tilni eshitib, ha, o'ziga yarasha bu Xitoy tili ham bir qiziq til hisoblanadi. Endi qiyin tillardan bittasi hisoblanadi Xitoy tili. Biz iroglifni o'rganishda ham ancha qiyinchilik ko'rganmiz. 2 kun 3 kun o'sha iroglif ko'rmasangiz esingizdan chiqib qoladi-da. Endi hozir mana endi aytdim muxlislarga, o'sha tomoshabinlarga aytdim. Men Ma'rufxonman dedim. Men O'zbekistonlikman dedim. Hammaga salom dedim. Endi hozir Xitoy tilida davom ettiramiz siz. Mayli, Xitoy tilida gapirib ketaveramiz. Yo'q, men gaplasha olmayman, Xitoy tilida nima deyotganingizni tushunmasdan orada meni so'kib qo'ysangiz-chi. Ay. Siz nima so'kamiz? Albatta, hozir o'ziga yarasha bir til bilgan ham yaxshi. Boshida mana shu Xitoy tilini o'rganayotganda qiyinchiliklar bo'lgandir o'ziga yarasha.
hamma ishi boshida hamma ishi qiyinchiliklar bo'ladi. Bu xitoy tilida ham ancha qiyinchiliklar bo'lgan bizda, chunki u yerda o'zbek tilida hech kim sizga o'rgatmaydi bu narsani. Chunki xitoyliklar o'zbek tilini bilmaydi. Endi harakat qildi, biz bu yerda angliskini o'qidik, boshqa qildik. Endi o'qiganimizdan keyin xitoyga borganimizda bizga ingliz tilida xitoy tilini o'rgatishdi. Endi kim ingliz tilini bilmasa, hech kim sol u yerda xitoy tilini o'rganishi ham qiyin bo'ladi. Chunki endi agar endi uyg'ur millati bor u yerda, bilasizlar, uyg'ur millati o'zbek tiliga ularning tili ham yaqin. Agar harakat qilsangiz, endi ulardan o'rganishingiz mumkin. Lekin bizani Aslamnoy anaqamiz, yashaydigan joyimiz u yerda o'sha uyg'urlar yo'q, hammasi xitoylik. O'sha baribir xitoycha gapirishga majbur bo'lasiz. Inglizcha gapiraman, siz tushunadiganlari bor. Aksariyat odamlari yoshlar. U yerda tushunadiganlar, ingliz tilini tushunadiganlari yoshlar. Endi baribir ilojsiz siz o'rganasiz. Xuddi bizni davlatga o'xshab, ingliz tilini hamma ham bilavermaydi. Hamma ham bilavermaydi. Yoshlarimiz mana hozirgi yosh pakleni anaqalarimiz ingliz tilini o'rganishyapti-yu. Mana bizda ham, u yerda ham xuddi shunaqa narsa. Ularda ham yoshlari biladi. Yaxshi. Oila a'zolaringiz haqida ham juda ham ko'pchilik qiziqadi. Keling, oila a'zolari haqida ham ozgina to'xtalib o'tsak. Oilada necha kishilar, kimlardan iborat? Oila a'zolarimizga keladigan bo'lsa, oilada 6 kishidan iboratmiz. Xudoga shukr, ota-onam borlar, adam, onam. Eng katta farzand menman, to'g'ich farzand deydimi? Menman, mendan keyin ukam bor, Abdulazizxon. Undan keyin Muhammad Ayubxon bor, undan keyin Maryamxon bor, singlimiz bor. 3 o'g'ildan keyin bitta Erkatoy singlimiz ham bor. Yaxshi. Hamma ismlarda hozir xon qo'shimchasini qo'shdingiz. Bu nimadan dalolat beradi? O'zi bilishimcha, endi agar adashayotgan bo'lsam uzru, Namanganda ko'proq xon qo'shib ishlatiladi. Murodxon, Akmalxon, nimadir xonlar qo'shib ishlatiladi. Endi bu xonlarga keladigan bo'lsa, buni hamma o'zi menimcha oxirgi xon qo'shilishini sababini bilsa kerak. Endi hamma emas, bu narsani o'sha haqiqiy xo'jalar bilishadi. Endi bizda bizani ota-bobolarimiz o'sha baribir hamma 7 ta avlodini bilish kerak deydi-ku. Xonlar avlodi. Xonlar avlodidanmiz. Xo'ja xonlar avlodidanmiz, Xudoga shukr. Yaxshi. Ko'z tegmasin, juda ham bir chiroyli bir oilangiz bor ekan. Albatta, Xudo xolisi nima deydi, to'ng'ich farzand bo'lgandan keyin eng birinchi orzu havasam, umidim to'ng'ich farzanddan boshlanadi. To'g'ri. Avvalgi mini intervyuimizni taqdim etganmiz, tomoshabinlar ko'rishgan. Aynan mana shu mini intervyuda bir ma'lumotni oshkor qilgandingiz. To'yga harakat, sovchiliklar, yugur-yugur. Mana shu natijasi nima bo'ldi? O'zingizga mos qizni topa oldingizmi? Endi Xudoga shukr, mana yaqinda bo'ldi bu narsani, harakat qildik. Nima desam bo'ladi? Endi babir Allohim hammani jufti bilan yaratgan-ku. Endi Xudo xolisa men juftimni topdim. Inshaalloh yaqin kunlarda endi Xudo xolisa to'y arafasida turamiz. Xudo xolisa. Xudo xolisa to'yligi yetkazsin. Albatta, oxira bilan qilib bergan bo'lsin. Eng muhimi doim aytganingiz kelsin. Chiroyli baxt ato etsin. Baxtli hayot kechirishingizga tilakdoshmiz. To'y yaqinmi? Endi to'yimiz yaqin, Xudo xolisa. Hali o'zingizni ham to'yga taklif qilamiz. Alohida hali taklifnomalar chiqarmadik, chunki bu kecha bo'lgan bizga anaqa, biz o'zimizga ham kecha bildik, yengilik. Shuni maslahat qildik, Xudo xolisa taklifnomalar chiqsa to'yimiz yaqin, Xudo xolisa. Qaysir ma'noda hamdam deb aytamiz, hamdamni sevgan qizlar, ma'rufxonga qanaqadir ko'ngil qo'yib qo'ygan qizlar endi biroz kechga qopsilar. Ming afsus. Bu yo'g'i endi ma'rufxon, Xudo xolisa to'y yaqin ekan, faqatgina yaxshi niyatlar qilib baxt tilaylar. Xudo xolisa baxtli hayot kechirib, nima deydi, chiroyli bir
o'zini keyingi ijod namunalarini ham muxlislarga taqdim etsin. Xudo xolisa, xudo xolisa. Xo'sh, san'atdan tashqari nimalar bilan shug'ullanasiz? San'atdan tashqari biz o'zimizni endi baribir birinchi o'rinda baribir ish qilamiz, Xudoga shukr. Kichkina tadbirkorimiz. Mani o'zimni biznesim bor, choy biznesi, choy bilan shug'ullanaman. Boshida aytib o'tganimdek, Xitoy tilini bekorga o'rganmaganmiz, chunki O'zbekistonga 90% choy Xitoydan kiradi. Xitoydan kiradi, o'sha choylarni biz mana bozorga olib chiqishimiz, boshqasimiz. Bizani ishimiz ham bor, shunaqa. Endi ish bilan shug'ullanamiz. Agarcha bo'sh vaqtimiz topsak, agar ilojini qilsak, sport bilan shug'ullanib turamiz. Demak, choy biznesi yo'lga qo'yilgan. Bu qanaqadir bir brend asosidami yoki brend yo'qmi? Brend asosida. Biz endi premium choyni biz bozorga tarqatganmiz. Bozor deylar bilishadi bu narsani. Yaxshi. Mana bir ibora bor. Ertalab turib yulduz bo'lib uyg'ondi degan ibora. Mana shu iborani menimcha aynan Hamdam obrazidan keyin sizga qo'llasak, menimcha adashmasak kerak. Hamdam obrazida namoyon bo'lib, fitna serialining ekran yuzini ko'rgandan keyin hamma joyda ko'cha-ko'yda ko'rganlar ham ana Hamdam degan holatligi tushib qolgan bo'lsa kerak. Bunaqa holatlar hozirgi kunda juda ham ko'p bo'yapti. Endi bitta uyg'onishimizda desa ham bo'ladi, to'g'risi, yo to'g'ri aytdingiz, noto'g'ri aytmadingiz, shu gapingizga men qo'shilaman. Bir kun shunaqa narsa bo'ldi, serial efirga ketishi boshladi. Ungacha ham biz kinolarda, bitta kinoda chiqqanman, endi o'ziga yarasha muxlislar bor edi. Ko'cha-ko'yda yurganimizda ham siz anu kinoda chiqqansiz, qoshingiz o'zingiznikimi degan savollarni juda ko'p berishardi. Deb endi ana qilardik. Xursand bo'lardik-da. Endi hozir ham xursandmiz, Xudoga shukr, xursand bo'lardik. Tanishdi, Xudoga shukr. Sekin-sekin tanishadi, hamma narsa musulmonchilik dastachilik sekin-sekin boshlanadi degan anaqada. Biz ham shu narsaga harakat qildik. Keyin bir kun fitna serialimizni efirga ketishi boshladi. Nima desam bo'ladi? Birinchi seriyasi ketdi, ikkinchi seriyasi ketdi. Уже 5-6 seriyasiga kelganda birinchi seriyasidan boshlab telefon tinmadi o'zi. Instagramdan boshlandi, SMSlar, Telegramdan. Endi u o'zimni tanishlarimdan bo'lgan anaqalar-da. Voy, rolingni yaxshi o'ynabsan, u yog'ingda, bu yog'ingda rahmat. Endi xursand bo'ldim. Birinchi avvalo hammasi Allohdan yuzimiz yorug' qilgani xursand bo'ldim, to'g'risi. Keyin 2-chi kun, 3-chi kun, 4-chi kunlardan o'sha nima desam bo'ladi, ko'chaga chiqdim. Ya'ni ko'chada yuramiz, baribir ertalabdan mana ko'chaga chiqdim. Magazinlarga kiramiz, narsa xarid qilgani. Kirsam, odamlar qo'li bilan ko'rsatishni boshlashdi. O'tdi-bo'tdi ko'chada ishim tushib, o'tki-bo'tki borsam ham azgina salbiy fikrlar ham eshitdim. Endi hammada o'ziga yarashib bo'ladi. Keyin qo'li bilan ko'rsatib, hamdam, orqamdan ham ana hamdam deydiganlar bor. Serialimizda shunaqa joyi bor. Hamdam dedim degan joylari bor. Agar ko'rgan bo'lsangiz, o'zingiz ham bu serialda ishtirok etyapsiz. Hamdam dedim degan joylari bor. Agar e'tibor bermay qolsam, o'sha gapni aytishadi. Hamdam dedim degan joylarni aytishadi. Shunaqa bo'ldi, endi Xudoga shukr. Albatta, qaysir ma'noda xalq tanigandan keyin, omma tanigandan keyin ko'cha-ko'yda yurish ancha qiyinlashib qoladi. Qanaqa bo'yapti bu holat? Endi bu holatga to'g'risini aytsam, endi bizda endi boshqa yulduzlar bilishadi bu narsaga, endi o'rganib ham qolishgan. Biz ham bu narsaga hali o'rganib qoldim deya olmayman, to'g'risi. Baribir hamma muxlis sizni oldingizga kelayotganda bir ancha fikr bilan, o'y bilan keladi. Chunki bizani o'zidan misolda qanaqa qabul qilar ekan, bu bola meni nimadir ekan, nima deb o'ylar ekan deb ancha odam shu narsani bir yurak yutib oldingizga keladi-da. Bu o'zini siz oldingizga kelgani ham bir qanaqadir sizga bo'lgan mehri borligidan keladi shu narsaga. Agar mana nima desam bo'ladi, bu savolingizga biz endi
ancha o'rganib qoldim, xudoga shukr. Ham bir tomondan xursand bo'lamiz. Bitta odam oldingizga kelib aytsa, boshqa desa, endi xursand bo'lasiz, boshqa qilasiz. Iloji boricha muxlislarni ko'nglini sindirmasligiga harakat qilamiz. Mana Instagram tarmoqlarimizda ham, Telegram tarmoqlarimizda ham muxlislar bilan iloji boricha e'tibor berib, savollariga javob berishga harakat qilamiz. Endi ulgurgancha. Endi hozirgi kunda to'g'risini aytsam, juda ko'p SMS-lar kelyapti Instagram tarmoqlaridan. Juda ko'p savollar kelyapti. Endi hozir aziz mehmon, aziz muxlislar, bitta narsani aytib o'tishim kerak. To'y arafasidamiz. Uyda remontlar ketyapti, to'g'risida. Instagramga kirishga unaqa ko'p vaqtim bo'lmayapti-da. Har bitta muxlisga agar bittadan yozib chiqadigan bo'lsa, men boshimni ko'tarmay o'tirishimga to'g'ri kelib qoldi. O'shanga hammadan uzr so'rayman. Bu narsa uchun kech bo'lsa ham, xudo xolasa ответ yozamiz. Endi to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman shu narsani. Endi shunaqa holatlar ham bo'ldi. Bir yulduzli birdaniga kelib qolsa-chi, o'zi esankiratib qo'yadigan narsa-da bu. Undan tashqari atrofda baribir do'st, oshno, qayna deymizmi, yaqinlar, tanigan, bilganlar bo'ladi. Hamma har xil qabul qiladi-da. Shu yulduzli kasalligi chalinibsan degan holatlarga duch kelib qolmayapsizmi? Endi bu savolingizni ozgina o'ylashimiz kerak, lekin bu narsa avvalambor Allohim xolisa shu narsani beradi, xolisa oladi. Lekin bizi bu narsa hech qachon hech kimga bitta lavozim ham, bu yulduzli ham hech kimga boylab berilmagan narsa. Ertaga misol uchun shu obraz bilan sen tanilgan bo'lsang, ertaga boshqa obraz bilan oyoq yer bilan bitta bo'lib ketish mumkin odam. Endi men bu soham yoshligimdan shu sohada katta bo'lmaganim uchun, endi o'zi boshqa soha bilan chiqib bu sohaga qiziqishimiz borligi uchun, shu soha orqali xalq tanayotgani uchun men iloji boricha men har doim bir xil, mana yoshligimdan o'rtoqlarim bilishadi, men bir xil, hammaga bir xil muomalada bo'lganman. Ertaga muomalamni o'zgartirsam, bu bola o'zgarib qopdi-ku degan gaplarni men eshitish xolamayman-da. O'shaning uchun nima desam bo'ladi? Ilohim hamma narsa Allohdan, Allohdan so'raymiz, yuzimiz yorug' qilsin, lekin kibrga berilib ketmasligi, o'sha kibrni bermasligi, ba'zi shayton bor yo'ldan uradi. Kibrni ana qo'rishlar nima deydi? Men kibrga berilmasligini Allohdan so'rayman, bermasligini avvalambor kibrlanish Allohga, bandasiga emas. Endi to'g'risini aytsam, men bu sohaga kirmasimdan oldin kimligini aytmayman, boshqa qilmayman. Tikda zvezdalarni ko'rganmiz, boshqa qilganmiz. Endi u ham o'zining bir sababi bor bo'lishi mumkin. Lekin men o'shalardan ko'rib fikr olganman, o'rnay olganman. Nima desam bo'ladi? Ani ertaga Xudoyim fayz bersa, ula qilayotgan muomalani men muxlisligi qilmayman deb ulardan odobni odobsizdan o'rgandik-ku. Endi biz ham shunga harakat qilganmiz. O'zimni oldimga reja qo'yib qo'yganman. Bunaqa hammaga bir xil bo'lishga o'zgarmasligi xudo xolisa harakat qilamiz. Endi o'zgarish ham endi borimiz shu, o'zgaradigan hech narsa yo'q bosh. To'g'ri. Lekin ba'zi hollarda shunaqa holat bo'ladi-da, san'atkor bo'lgandan keyin o'sha el tanigandan keyin ishingiz ko'payadi, xolasiz, xolamasiz. Turli xil mana shunaqa suratga olish jarayonlari bo'lib qoladi, yoki bo'lmasa o'sha kinolarni suratga olish jarayoni, ishlar bilan band bo'lib qolasiz. Ancha bir vaqt telefon muloqotiga javob bera olmay qolishingiz mumkin. Qanaqadir oshnog'aylar bilan, do'st, birodarlar bilan gaplasha olmay, yoki boshqa yaqinlar bilan gaplasha olmay qolishingiz mumkin. O'sha paytda eng muhimi atrofingizdagilar to'g'ri tushunsa bo'lgani. To'g'ri, shu narsani to'g'ri aytasiz. Odam xolisa, xohlamasa juda ham bir syomkalar ko'paygandan keyin, ishingiz ko'paygandan keyin odamni o'rtoqlari, do'stlari, baribir yaqinlari bo'ladi, o'ziga yarasha ko'chada muomala qiladigan, ko'rishib o'tirib turadigan odamlari bo'ladi. O'shalarga vaqt topa olmay qolsam, men avvalambor uzr so'rayman telefonda. Uzr, mana shunaqa bo'lib qoldi, noto'g'ri tushunmanglar deb oldidan o'tib qo'yaman. Yo, xudoga shukr, bizani yaqinlarimiz, do'stlarimiz, bizga o'zini yaqin oladigan insonlar bu narsani to'g'ri tushunishadi va to'g'ri qabul qilishadi.
Mana qaysidir ma'noda hozir san'at sohasida ilk qadamlaringiz. Keyinchalik mana shu sohani davom ettirmoqchimisiz yoki bu qaysidir ma'noda faqatgina bir xoyihavas deydi-yu, shunaqa narsami-da? Endi bu sohani o'zimni bir yoshligimdan qiziqishim bo'lgani uchun bu narsa shu sohaga qo'l urganmiz. Endi bu yog'iga xudo xolasa bir sifatli bo'lgan narsalarda, misol uchun kinolarda ijodimizni davom ettirish niyatidaman. Nima desam bo'ladi? Endi bu qiziqish xudo xolasa endi shunga yarasha bir harakat qildik. Xudo xolasa erishib kelamiz. Endi inshaalloh Allohim nasib qilsa bu sohani nima desam bo'ladi? Ma'lum bir muddatgacha davom ettirish. Demak, qaysidir ma'noda keyinchalik asosiy bor urg'u biznesga qaratiladi. Yaxshi. Bugungi kunda hech kimga sir emas, kino sohasiga kirish uchun aksariyat, ko'pchilik menga afsus bilan aytamiz, faqatgina o'sha pul yordamida kirishiga to'g'ri kelyapti. O'sha kastinglar, turli xil tadbirlar o'tkaziladi va natijasi shunga borib taqalib qoladi. Qolaversa mana Ma'rufxon Muhammedov ham kino sohasiga qaysidir ma'noda pul bilan, ya'ni konfet sifatida kirib kelgan degan gap-so'zlar yuradi. Ha, yuradimi shunaqa gap-so'zlar. Endi sizdan eshitaman, to'g'risini aytsam. Endi mana shu sohaga kirganimizda to'g'risi men anaqa qilmadim, misol bu kastinglarga bormadim. Endi nima desam bo'ladi? O'zligi chaqirishdi. O'zligi chaqirishgan. Endi ko'rdik, o'ynadik, mana ana qildik. Tipash to'g'ri kelsa olinglar, to'g'ri kelmasa olmanglar deyilgan narsalar ham bor o'tdi. Misol uchun endi to'g'ri nima desam bo'ladi? Men casting orqali boshida mana birinchi kinomiz shu ona qizim bo'lgan partnyorim Shavkat Komilov, rejissorimiz Dilshod degan Ahmedov shu orqali bo'lgan. Dilshod degan bu narsani etmaganlar menga. Pul talab qilmagan. Pul talab qilmaganlar-da. Mana Dilshod degan endi akamiz o'zidan undan oldin ham taniganmiz. O'shanda mana aytganlar Ma'rufxon tipashingiz to'g'ri kelyapti. Agar rol ma'qul bo'lsa o'ynab bering deb aytganlar. Endi qanaqa bo'lar ekan, aka, desam, "Ey, yaxshi bo'ladi. Siz boshlang, yomon bo'lmaydi. Sizni nimadir ko'ryapman" deganlar Dilshod degan. Endi o'sha anaqasida boshlanib ketdi, ulanib ketdi. Lekin to'g'risini aytsam, bu narsani men bir hamma rejissorlarda deya olmayman. Ko'p rejissorlarda men shu narsani Dilshod degan gapirgan gapni men eshitmadim. To'g'risini aytaman. Ochiq suhbat bo'lgandan keyin ochig'ini aytaman-da men sizga. Boshqa anaqalarda ko'rganim yo'q. Chunki bizda ham harakat qildi, to'g'ri. Boshida bir qiziqishim shunaqangi uyg'onib ketdiki, ona qizimdan keyin, o'sha kinomizdan keyin, o'sha ko'chada sizni tanishib boshlashgandan keyin, boshqa bo'lgandan keyin bir qanaqadir odamda ishtiyoq uyg'onar ekan-da. Voy, yana harakat qilaylik, yana chiqishni boshlaylik, odamlarning bir ko'ngliga mehr uyg'otaylik degan rollar bilan harakat qilishni boshlaganda odam o'zining ishtiyoqi bo'ladi-yu, bitta narsaga kirishmoqchi bo'lasiz-ku. Shu narsa uyg'ongan paytida menda kastinglarni qidirishni boshladim. Shu Telegram orqalimi kastinglar keladi, mana qidirishni boshladim. U kasting, bu kasting biz Bilol bilan o'rtog'imiz, Bilol qo'shiqchi bola bor, uni muxlislar ham tanishadi, odamlar ham bilishadi. Biz u bilan o'rtog'imiz. Shu narsa bizni Sinovli yo'llar serialimizdan olayotganimizda aka-uka obrazini o'ynaganmiz. O'shanda ahil bo'lganmiz. Keling dedi, bir-birimiz bilan plan tuzib oldik. Endi ishdan bo'sh vaqtlarimizda o'sha Telegramdan qarab kastinglarni topib, qidirib hammasini o'sha kastinglarni spiskasini qilib, nomerini yozib olib, vaqtimiz bo'lganda Munisiga telefon qilib boramiz, ko'rishadigan paytlar bo'ladi, ko'rishamiz, boshqa qilamiz. Kastinglardan nom nima? Kasting degani nima degani o'zi, aka?
Nima degani? Sizga savol. Casting degani nima degani, aka? Casting o'sha filmdagi obrazlarga mos keladigan aktyorlarni tanlab olish. Yashing. Avtni castingda nima bo'ldi? Siz borsiz, nima bo'ladi? Borvasizda hop, tipaj, no. Boshiga qarab chiqishadi. Qo'pol qilib aytganda ma'mini nazarda tutishadi-da, mana boshog'iga qarab turib, ma'mi bormi yo'q bilib olishadi, u professional bo'lib ketishganda, to'g'risida. Endi men bunaqa kirishib, men mana shu sohadan men noyiman deb turib, qachonki bitta biznesni boshlashingizdan oldin ham shu narsaga bir qism boshida atiysiz, biznesingiz rivojlangandan keyin o'sha bir qismingiz foyda bilan kirib keladi. Bu narsani hammamiz bilamiz. Endi men bu sohaga men shu anaqa bilan qaramaganman. Misol uchun 5-10 ming otaman, ertaga zvezd bo'lib ketganimda o'sha 5-10 mingimni foydasi bilan yig'ishtirib olaman. Ham odamlar taniganim qoladi degan maqsadda men bu sohaga kirmaganman. Chunki bu maqsadda kirmaganim uchun ham men hech kimga misol uchun pul degat qilib, misol uchun castinglarga borib, bo'ldi beramiz yo'q degan joyim yo'q. Endi ko'ryapman, baribir borishsin, casting e'lon qilishsin, to'g'ri. Lekin teatralnini ham men to'g'risi bundan 1 yil oldin teatralniga men topshirdim. Teatralni institutiga topshirdim. Imtihoniga ham kirdim, boshqa qildim. To'g'risi bor, talant bolalar juda ko'p ekan, bor-ku. Men o'zim borib u yoqqa bir qatki kelib qoldim ham deb o'yladim, chunki bu sohadan teskari o'sganman deyman, teskari katta bo'lganman deyman. Men qatki kelib qoldim ham deb o'yladim. Teatralni bolalarni talantini ko'rib, misol uchun mana etut berishyapti, monolog o'qib berishyapti. O'sha narsalarni ko'rib hayron bo'lgan joylarim ham bo'lganda, chunki. Chunki o'sha biz bu narsadan uzoqda bo'lganmiz-da, biz chunki agar san'at sohasiga keladigan bo'lsa, adabiyotdan yog'iga o'tmaganmiz-da, yoshligimizda. Endi ular shu narsani o'zini yoshligidan tayyorlab borib, shunaqa mana teatral institutda yoshlar juda ko'p ekan. Men u narsani o'zim ko'rdim, borib imtihon topshirayotganimda ko'rdim. Talantlar ko'p. Nima deydi, tipajlar ham ko'p. Shu narsani misol uchun casting e'lon qilishyaptimi? Pul maqsadida emas, kino sohamizni rivojlanish maqsadida casting e'lon qilishsa, bu boshqacha bo'ladi. Yoki yulduz, zvezdalarni olishadi, yoki bo'lmasam puli borlarni olishadi. O'rtada harakat qilayotgan odam qayerga boradi? Bo'lsa, mingtasidan ikkitasi zvezda bo'lib qoladimi yo'qmi? Rol omadli kelib, to'g'risida. Ana keyin ularni unga chaqirishadi. Nimaga? Bizda rejissor kammi? Rejissorni ko'paytiraylik bo'lmasam, to'g'risida, aka. O'sha bolalarni ham olib chiqish kerak-ku. Qattan bilasiz, u zvezdadan yaxshi o'ynab qolar. Qattan bilasiz, zvezdadan misol uchun tipaji zo'rdir yoki talanti zo'rdir. To'g'risida, balki bu rolga undan ham ko'proq mos tushadi. Shu narsalarni qidirishsa bo'ladi-ku. To'g'risida, aka. Men endi castinglarga shu narsani aytmoqchiman. Men tikita joylarga castinglarga ko'p bordim, boshqa qildim. Qarasam, to'g'risi, befoyda. Befoyda. Undan ko'ra o'zingizni yo'nalishingiz, o'zi o'sha agar sizni mana efirga chiqayotgan kinolaringizni ko'rib, o'zingizni misol talant deydimi yoki bo'lmasa ijodingizni mana ko'rib, rejissor ko'rsa shu narsa ijodini qiziqsa, agar o'zi chaqiradi. Bilishadi, boshqa qilishadi, keyin shunaqa nimaqa takliflar ham bo'ldi. Unaqa ko'p bo'ldi, xudoga shukr. Unaqa narsalar ham bo'ldi. Chaqirishdi, ko'rishdi, mana rol to'g'ri keladimi, tipajingiz to'g'ri kelyapti. Lekin aksariyat rejissyorlar meni yomon rolga chaqiryapti. Xo'p, mayli, yomon rol ham rol, aka, to'g'risida, shu nima desam bo'ladi. Endi yomon rol deganimda qanaqa? Adasini bolasi yoki bo'lmasam xuddi shunaqa hamdam obrazidagi aktyor sifatida. Endi balkim, endi lekin men bu narsalarni to'g'risini aytsam rad qilaman. O'ynamayman. Chunki endi bu yog'iga biza to'g'risi men boshida aytib o'tdim, bu san'at sohasida bizaniki qaysidir muddatgacha dedim-ku. Shu muddatgacha bo'lgan men muddatimga, men shu vaqtimga men
bir tuzuro, bir xalqni, muxlislarni mehrini qozonadigan rol esda qolishini xohlayman men. O'shunaqa rol menga kerak. Men o'shaning uchun ham aytmoqchi bo'lganim, o'sha rejissyorlardan shu tushayotgan takliflar salbiy qahramon bo'lgani uchun ham men bu rollarni o'ynamayman. Endi hojatam u narsaga to'g'risi bitta hamdam obrazim meni yetib ortadi-da, ya'ni yomon rol o'ynaganim to'g'risi endi shu orqali tanishdi. Endi uni ham o'sha o'tgan intervyularimizda ham aytib o'tdi. Endi hayotda odam boshqacha bo'ladi, endi obrazda shunaqa bo'lishi mumkin. Endi shunaqa bo'lgan. Yaxshi. Yana ko'pchilikni qiziqtirayotgan holat kuni kecha taqdim etilgan fotosurat, balki bu intervyuimiz chiqqunigacha o'sha seriya ham o'tib ketar, lekin agar o'tmagan bo'lsa baribir o'ziga xos bir ma'lumot bo'ladi. Hamdam o'ladimi? Dedi. Endi Mirtohir aka, to'g'risini aytsam bitta aytib qo'yaymikin yo aytmaymikin deyapman-ku. Nu endi muxlislarimizni o'lsa boshqa ana qilishadi-ku, nu endi hamdam o'lmaydi. Bitta narsa, bitta sirimiz yet, uzr Dilshod aka, bitta narsa sirimiz yetmay. Hamdam bu seriyada o'lmaydi. Bu kinoda, bu serialda o'lmaydi. Demak, ko'rib turibsiz, bemalol fitna serialini tomosha qilishda davom etishingiz mumkin. Ko'ningiz xotirjam. Yana bilmadim, Dilshod aka o'ldirib yuborishlari ham yaxshi. Yana bir meni qiziqtiradigan savol. To'y yaqinda deysiz, xudo xolasa. Albatta, kelin bola bilan ham ko'rishib turgan bo'lsangiz kerak. Mana shu obraz haqida qanaqadir bir savollar bo'lgan bo'lsa kerak, kelin boladan ham. Hamdam haqiqatda hayotda ham shunaqa emasmisiz degan savol. Ya, ya, endi okey. Endi baribir o'sha kelin ham kimdir qizi, kimdir jiyani, kimdir yaqini, insoni. Baribir har bitta odam kimdir kuyov qilishdan oldin bu surishtiradi-da. O'zidan o'zi endi kino bilan xulosa qilishmaydi. O'sha narsani bu surishtirishdi. Endi boshqa qildilar. O'tdan bo'tdan surishtirilgan, hamma joydan surishtirishdi. Endi hech kim yomon odamga qizini bera olmasa kerak. Endi ma'qul keldik, xudoga shukr. Endi hamma odam kamchiligi bor. U beayb Allohim bizni hamma odam kamchiligi bo'ladi, xatosi bo'ladi, boshqasi bo'ladi. Ma'qul kelgan ekanmiz, to'yga rozilik berishdi. Yo, kelin bolaning o'zining fikri qanaqa? Bekor o'ynatib shu serialda degan holatlar bordi. Endi to'g'risini aytsam, kelin bolaning fikri endi bu to'g'risida savol bermadilar, to'g'risi. Bu to'g'risida savol bermadi. A to'ydan keyin o'zim gaplashib olaman. Balki to'ydan keyin. Yaxshi. Muhimim baxtli bo'ling. Rahmat. Yana ko'pchiligiga Muhammedov familiyasi tanish. Qaysi ma'noda kino olamida tanish, Muhammedov emas, Muhammedova tanish, Shahzoda Muhammedova. Shahzoda Muhammedova bilan Ma'rufxon Muhammedov va qanaqadir qarindoshlik aloqasi yo'q? Yo'q, yo'q, yo'q. To'g'risini aytsam, juda ko'p savol berishadi shu to'g'risida. Shahzoda bilan Muhammedova bilan qarindoshmisizlar deb. Yo'q, Shahzoda bilan qarindosh emasmiz. Men to'g'risi ko'rishmaganmiz ham hali, to'g'risida. Yaxshi. Xo'p, endi muxlislarni kutgan daqiqasi yetib keldi. Ochiq suhbat loyihasining mana shunday bir bo'limi bor. Muxlislar uchun ajratilgan bo'lim, u yerda Telegram, Instagram hamda YouTube tarmoqlarimizdan savollar yo'llanadi va ushbu savollarga hozir birin-ketin javob berib o'tamiz. Bemalol. Savollar ko'p bo'lganligi uchun qisqa va lo'nda javob bilan chegaralanamiz. Xo'sh. Assalomu alaykum. Siz nega aynan Hamdam rolini tanladingiz? Yoki xarakteringiz mos kelganmi? Sababi nimada? Va alaykum assalom. Xarakterim mos kelmagan edi. Menga rejissyorim shu tipaj bilan, shu rol bilan meni tasavvur qilganlari to'g'ri kelgan edi. Shu javobimiz. Xo'sh, keyingi savol, antiqa savol. Nimaga chiroylisiz?
Ya endi hammani Allohim yaratgan husni bilan Allohga behisob shukr. O'ziga yarasha husnimiz bor. Endi bu narsa onamga o'xshaganim uchun. Yaxshi. Salom Buxorodan Ma'rufxon, ishlaringizga omad, ijodlar bilan charchamang. Lekin Fitna serialidagi rolingizni juda mahoratli ijro etgansiz. Buxoro ham Buxoroliklarga ham salom. Assalomu alaykum. Rahmat kattakon, Xudo xolisa bundan ham yaxshi ijro etishga harakat qilamiz hozirgi kecha kunduzda. Assalomu alaykum, Nyu-Yorkdan ijodingizga omad. Fitna serialida zo'r rol ijro etgansiz, qoyil. Rahmat, Nyu-Yorkdagilarga ham. Hayotda yoshlarga nima maslahat berasiz? Endi hayotda yoshligi maslahat berishimiz hali o'zimiz ham yoshmiz, to'g'risini aytsam, endi bir katta hali 30-40 dan o'tganimiz yo'q. Yoshligi yosh bo'lib maslahatim hamdam obrazidan ko'rib xulosa qilib olsanglar ham bo'ladi. Odobni odobsizdan o'rgan degan boy gapimiz bor. Shu narsani ko'rib xulosa qilsanglar bo'ladi. Xiyonat eng muhimi ma'noni toza qilib yolg'onni aralashtirmasdan qandoq bor shundoq gapirsa endi misol uchun hayotda ham bir-birini aldamasdan, xiyonat qilmasdan, agar uylangan bo'lsa ayoliga xiyonat qilmasdan, ota-onasiga nima deydi, o'sha ota-onasiga bir ma'qul keladigan farzand bo'lsa, hech qachon ota-ona farzandiga yomon bo'lsin demaydi. Assalomu alaykum, Fitna serialining eng yorqin ijodkori Ma'rufxon aka, sizga savolim, agar sizga Gollivuddan taklif bo'lganda, aynan kimning qaysi filmida suratga tushgan bo'lardingiz? Endi assalomu alaykum, rahmat kattakon. Savolingiz juda ham qiziq bo'pti. Endi agar Gollivuddan taklif bo'lsa, shu yetdimi boshida? Ko'proq bir romantichni kinolar taklif tushganda, agar romantichni kinolarni o'ynay berardik. Fitna serialida rolini zo'r o'ynagansiz. Atrofingizdagilar sizga nisbatan yomon fikrlab, yomon ko'z bilan qarashayotgan bo'lsa, bundan xafa emas. Quvoning, chunki siz o'sha rolni me'yoriga yetkazib o'ynagansiz. Odamlar qalbiga o'sha rolingizdagi hamdam obrazidagi yigitga o'xshagan odamlar borligini va bu yaxshiliklarga olib kelmasligini ko'rsata olgansiz. O'shaning uchun ham odamlar sizga nisbatan shunaqa yomon fikrlar bildirishayotgan. To'g'ri. Aktyor bo'lmaganingizda qanaqa kasb egasi bo'lardingiz? Endi bu savollarga biz javob etib o'tdik suhbatimiz davomida. Agar ko'rsalar, agar aktyor bo'lmaganim, aktyor mana biznes sohamizda bor. Va biznesmen bo'lardik otakasib. Siz o'ynagan rol ishonarli, mukammal, kamchiligi yo'q. Zo'r o'ynagansiz, omad. Rahmat kattakon. Savolim, kelajakda o'zingiz ham rejissyor bo'lib kino olish, Fitna serialiga o'xshagan seriallar olish imkoni tug'ilib qolsa, qanaqa kino va seriallar olgan bo'lar edingiz? Va rejissyor bo'lganingizda ko'proq qaysi aktyor va aktrisalar bilan ishlagan bo'lar edingiz? Ko'proq aktyor va aktrisalar bilan ishlar edingizmi yoki san'atkorlardan ham kinoga taklif etarmidingiz? Xonandalardan ham boshlamanimcha. Nima deb o'ylaysiz? Har bir inson o'zi tanlagan yo'nalishi bo'yicha ish qilish kerakmi yoki boshqa soha bo'yicha ham ishlayverishi kerakmi? Masalan, aktyor aktrisalar san'atkor bo'lmasa-da qo'shiq aytib yoki san'atkorlar aktyor aktrisa bo'lmasa-da kinolarda o'ynashi, bu bir-birini nonini yarimta qilish degani emasmi? Kitishdi savol bo'lib ketdi ichida. Ha, ichida savollar juda ko'payib ketdi. Rejissyorlikdan boshlaydi. Rejissyorlikdan boshlaydigan bo'lsa, to'g'risini aytsam, men o'zimni rejissyor sifatida tasavvur qila olmayman, aka. Buni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Bu rejissyorlarimizning mana o'zini ichki dunyosi bo'ladi. Ular hayotga boshqa ko'z bilan qarashadi. Men bu narsani men tasavvur qila olmayman rejissyor o'rnida. Agar
qaysi aktyor aktrisadan ishlatgan bo'lardingiz agar rejissyor bo'lib qo'yganingizda? Ha, rejissyor bo'lib qolsammi? Agar yoki xonandalardan foydalanarmidingiz siz? Endi to'g'risi, okay, men bu narsani tasavvur qila olmaganim uchun bu yo'g'ini ham tasavvur qilish. Yo'g'ini ham tasavvur qilishim qiyin. Lekin talantli talantli yoshlarni olgan bo'lardim. Boshqa kasb egalari boshqa kasbda o'z faoliyatini yuritib ko'rsalar, bu birovni nonini yarim taqiyam bo'lib qolmaydimi degan savolim. Ha, u savolingiz ham to'g'ri, rahmat, yaxshi savol bo'pti. Endi karvon ko'p rizqi bo'ladi deyishadi hamma sohada. Bitta san'at sohasida emas ekan. Men o'zim mana san'atga yaqinda kirib kelgan bo'lsam, bu san'at sohasida emas. Hamma sohada karvon ko'p rizqi bo'ladi. Siz misol uchun mana bozorga tushib bitta do'kon oching, rizqingizni Alloh beradi. O'sha Alloh bersa, o'sha kundan yoki ertasi kundan sabr qilsangiz, bir hafta 10 kundan keyin savdingiz bo'lib ketadi. Endi men biznesmen bo'lganim uchun savdo sohasida misol qilib tushuntirib beraman. Siz ham aytmaysizmi? Mana savdo sohasidan san'atga kirib keldim. Endi san'atkorlar agarda borib turib magazin ochdi, men ularga nonimni yarimta qo'ysan demaymanmi? To'g'ri, yo'q, shunaqa javob bo'ldi. Mana endi shunaqa javob bermoqchi edim, o'zingiz berib qo'ya qoldingiz. Hayotda eng katta orzularingiz nima? Hayotda eng katta orzuim ota-onamni rozi qilib birgalikda hajga borib kelish. Inshaalloh yetkazsiz o'sha kunlarga. Menimcha boshqa kasb egasi bo'lsangiz kerak, topdingiz. Bu sohaga o'qimagansiz, lekin yaxshi rolingizni me'yoriga yetkazib ijro etgansiz. Ma'rifxon, sizga omad, keyingi safar ijobiy qahramon rolini ijro eting. Yaxshi insonlarning rolini demoqchiman. O'zi qayerda o'qigansiz? Menimcha savolga javob berasiz. Savolga javob. Hamdam rolini o'ynaganingizda o'zingizni qanday his etdingiz? Ya'ni shu bola o'rnida bo'lsangiz qanday rol tutardingiz? Endi baribir shu rolni berganlaridan keyin shu narsani o'zim tasavvur qilib ko'rdim. Endi Hamdam qanaqa bo'lishi, bu ssenariyni o'qib chiqqanimizda juda ham yomon bola ekan. To'g'risini aytsam, Hamdamni o'zim ham yomon ko'raman. Endi agar Hamdamni o'rnida bo'lsam, endi men hayotda o'zimni Hamdamni o'rnida tasavvur qilishim qiyin, lekin tasavvur qilib rol ijro etdik. Lekin yaxshi bola emas Hamdam. Uni o'zim ham bilaman. Fitna serialida o'ynagan rolingizga hayotda qanaqa salbiy fikrlar eshitibsiz? Endi salbiy fikrlardan juda ham ko'p salbiy fikrlar bo'ldi. Endi biz oldingi intervyularimizda ham aytib o'tib ketganmiz, Bashiring qursin. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Nozmani domga olib borib nima qilding degan savollar ham bo'ldi. Endi mana yaqinda bo'lgan narsa, bitta klipda Akmal aka Nazarov bilan birgalikda suratga tushdi. O'sha klipda bo'layotgan ish xotinlar o'tirishgan ekan, endi biz kabrilet mashinada o'tishimiz kerak bo'lganda, o'sha xotinlar savol ana qilishdi. Voy, Hamdam deyishyotdi. Ha. Nozimani domga olib borib nima qilding deyishyotdi. Endi nima deysiz endi o'tdi-da? Yo, endi kino serial bu. Yo, endi kuldim. Kuldim de, mana dedim, orqada eri ham o'tiribdi dedim. Bundoq qilsam Akmal aka ham o'tiribdilar-da. Shunaqa qiziq voqealar ham bo'lib turibdi. Xo'p. Men sizni oldin boshqa kinolarda ko'rmaganman, lekin bu serialni yaxshi o'ynabsiz, qoyil. Sizga omad, Hamdamjon. Rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, Hamdam aka? Sog' bo'ling. Va alaykum assalom. Savolingiz takroriy bo'lgani uchun o'qib eshittirish hojati yo'q. Omad tilar ekanlar sizga. Hamdam rolingizdan parcha ko'rsating. Ana bo'lmasa. Hamdam rolimdan parcha ko'rsatib bersam, menga Nozima kerak bo'ladi, okey? Nozima bo'lmaganda. Yo'ki bo'lmasam endi albatta Hamdamni yoniga Nozima yo'q, shuning uchun hozir ijro etib berish menimcha qiyin bo'lsa kerak. Yo'q, endi hozir qiyin. Hozir meni og'ir sahnalar olayotgan bo'lsa, to'g'ri, og'ir sahnalarni meni kechagi kunda qildik, o'tkazib oldik. Agar endi bular ko'proq menda Hamdam obrazidagi suyuq bolani aytgan bo'lsa kerak savollarni.
Endi suyu bolani men ko'rsatib berishim uchun bizga bitta chiroyli bitta qiz kerak bo'ladi. Shunda suyilaman deb. Shunda ham bir 3-4 ta variant qilib qo'ysanglar bittasini tanlab olishimga to'g'ri keladi-da. Ana bo'lsa. Endi bu ham rolingda azgina kichkina roling. Endi hamdan obrazida bu. Assalomu alaykum SB.uz saytiga va alaykum assalom Hamda Ma'rufxonga. Savolim fitna serialida qiynalib o'zingiz xohlamagan vaziyat bo'ldimi? Hech bo'lmasa bitta seriyasida. Kino olamida nimadan qattiq qo'rqasiz? Atak serialida zo'r obrazini olib chiqibsiz. Rahmat sizga. Ikki dunyo baxtiga sazovor bo'ling. Dushanbeylik muxlisingiz xatogarchiliklar uchun uzr. Inshaalloh, rahmat kattakon. Boshidagi savollari nima edi? O'zingiz xohlamagan, ijro etish xohlamagan vaziyat bo'ldi. To'g'risini aytsam, mana Dushanbeylik muxlislarimizga men javob bermoqchiman. To'g'risini aytsam, boshida mana rejissorimizdan talab qilinayotgan holatlar shunaqangi bir iplos holatlar bo'ldiki, mana kinoda o'zlik ko'rishdi. Juda bir odamni bir voy men shunaqa odammanmi? Qo'ying, men unaqa rol o'ynolmayman. Okay, qo'ying. Mani ertaga nima deyshada, ertaga uylanadigan bo'laman men degan joylarim ham bo'ldi. Bu savollarga javob. Lekin to'g'ri, qiyin bo'ldi ancha. Nimadan qattiq qo'rqasiz kino sohasida? Endi kino sohasida to'g'risini aytsam, eng muhimi muxlislarni ko'nglini sindirib qo'yishi xolamayman. Bu narsadan qo'rqaman. Rolini zo'r o'ynagan, super deb yozibdilar. Rahmat. Xo'sh, davom etamiz savollarni. Sevganingiz bormi? Sevganim endi juft halolim bo'ladi inshaalloh. Assalomu alaykum. Avvalambor men bu serialni kunma-kun ko'rib boraman. Savolim shunday, bu ijro etgan rolingizdan hech afsuslanganmisiz? Avvalgi intervyuda o'zi javob bergandilar. Mayli, bu uchun alohida debdi. Endi to'g'risini aytsam, bu salbiy fikrlardan keyin o'zimda afsus uyg'ongan edi. Keyinchalik ko'rdik, bildik, yo, endi Xudoga shukr. Baba hammasi endi boshida bor, ana qildik. Endi hozirgi kunda lekin afsuslanmayman. Boshida afsuslanmadim. Antika savol. Nargiza Salmonova bilan er-xotin bo'lmaganmisizlar sobiq? Rasmlaringiz tarqab ketdi, shunga so'radim. Qanaqadir rasmlaringiz tarqadim. Ha, yo'q, biz Nargiza Salmonovani men partner sifatida bilaman. Juda ham hayotda ham yaxshi qizlar. Biz faqat kasbdosh sifatida ana qilganmiz, rol ijro etganmiz. O'tdi. Boshida aytayotganimdek, sinovli yo'llar serial chiqadi Xudo xolisi. O'sha armonli yillar, oti ikkita oti bor, shu bittasini tanlashmoqchi. O'sha kinosida, o'sha serialda Nargiza Salmonova bilan biz bosh qahramonni rolini ijro etganmiz. Meni sevgan ayolim turmush o'rtog'im bo'lishi kerak bo'ladi. O'sha boshida aytayotganimdek, adasi o'lib qoladi-dimi bir kun oldin. O'shanda meni Nargiza Salmonova bilan biz o'sha er-xotin rolini ijro etganmiz. Endi o'sha rasmlarimizni tarqagan bo'lishi mumkin. Endi o'sha yerda ancha-muncha odam rasmga olgan, boshqa qilgan. Men o'zim ham Instagramga qo'yib qo'yganman. Salom, rolingizni zo'r o'ynagansiz, omad. Savolim, qo'shiq aytishni bilasizmi? Savollariga javob beraman. Yo'q, ashula ayta olmayman, aytish niyatim ham yo'q. Endi bilmayman-da, chunki bizda boshqa qobiliyat deyman. Sizga bu rolni qaysi jihatlari o'ziga tortdi? Bu savollari bu anaqani nima deydi? Obrazi hozirgi yoshlarga, hozirgi kecha kunduzdagi yoshlarga juda ham tarbiyaviy ahamiyati katta bo'lgani uchun men shu ijro etishga kirishganman. Assalom, men Tojikistonlik muxlisingizman. Siz fitna seriallarini juda ham yaxshi o'ynayapsiz. Rolingizdan uyalmang, aksincha faxrlaning. Hozirgi dadasini puliga kerilib yurganlar ko'rib o'rnak olsa ajab emas. Mana bu muxlisimiz ham aytibdilar shu anaqani, shu savolga javob berib o'tib ketibdilar bundan oldingi savolimizga. Bunaqa bolalar juda ham ko'p. O'sha adasini puliga ko'cha-ko'yda yuradigan, chunki o'zimiz ham ko'chada yuramiz, boshqa qilamiz, ko'ramiz. Shu shunaqa bir yoshlarga bir o'rnak bo'lish sifatida, o'rnak bo'lsin, tez o'zini eblab olsin, o'zini mundoq insof
kirsin tezroq deganligida shunaqa muxlislardan ham juda ko'p javob keladi. Instagramni ochib qolasiz, ko'rsataman. Aka, rahmat sizga. Siz o'ynayotgan obrazingizda men o'zimni ko'rdim. Shunaqa vaziyatlar ham bo'lgan, meni boshimdan o'tgan deb juda ko'pchilik o'g'il bolalar ham yozishyapti. Aka, rahmat. Vaqtida ko'zimizni ochishga harakat qilamiz deb ham yozgan bolalar bor. To'g'ri foydalansak, eng muhimi shu. Albatta. Assalomu alaykum. Voy, men birinchi savol Ma'rifxon akaga. Uydagilaringiz, ijodingizga va bu rolingizga qarshimi? Oldindan rahmat. Savollarni sal qiyinroq qilib yozdinglar, tushunarsizroq qilib. Ijodingizga omad tilayman. Ota-onangizga rahmat. Shvetsiyadan Mehribon. Mehribon, sizga ham kattakon rahmat savol uchun. Uydagilarim qarshi emas. Qarshilik qilishmagan. Aksincha juda meni qo'llab-quvvatlashgan. Chunki ulgurasammi bunga ham, unga ham ishini qilishga ham, syomkalaringga ham ulgurasammi deyishganda, xudo xolasi ulgurishga harakat qilaman deganimda, meni ruhiy tomondan ham qo'llab-quvvatlashgan. Ajoyib xabar. Men sizni sevib qoldim. Kom-kom ekan otlari ham. Kom-kom. Endi men deymiz endi. Boshga tushganni ko'z ko'radi. Assalomu alaykum Mirtoh aka va Ma'rifxon aka, va alaykum assalom. E'tibor uchun rahmat deymiz ali. Men bu insonni juda ham hurmat qilaman. Mana bu kino olamida nechtadan aktyorlar bordi, lekin ularni ichidan hali yosh bo'lishiga qaramasdan juda talantliklar. Shaxsiy hayotingizga aralashishga haqqim yo'q. Ijodingizga omad akajonim debdilar. Sog' bo'lsinlar. Assalomu alaykum, men Qirg'izistondan muxlisingizman. Fitna serialidagi xiyonat qilish sahnalarini o'ynashingiz oson bo'ldimi? Endi xiyonat qilish sahnalari, men kimga xiyonat qilaman o'tdi? Xotinim bo'lmasa, to'g'risida. Endi hech kimga xiyonat qilganim yo'q. Endi bir Nozima bilan biz anaqani endi obraz aytib beraman, Nozima bilan o'sha gaplashmay, o'sha jonimga tegan paytda endi boshqasini top boshqasi bilan yurgan joylarimiz bo'ldi. Men hech kimga xiyonat qilmadim. Salom, o'zingizga yoqdimi rolingiz? Ijodingizga omad. Endi o'zimga yoqdi desa ham bo'ladi. Rahmat kattakon. Boshida yoqmayotdi. Assalomu alaykum, men Qirg'izistondanman. Nomerini bersin. Ismim Feruza debdilar. Feruzaxon, e'tibor uchun kattakon rahmat. Lekin nomerimni bu yerda men e'lon qila olmayman. Salom, mening savolim shuki, bitta oilani buzib yubordingiz. Hayotda shunaqa bo'lsa nima qilasiz? Hayotda shunaqa bo'lsa men o'zim kechira olmasinim. Salom, omadingizni bersin. Rahmat. Yangi Zelandiyadan salomlar. Fitna serialini muntazam kuzatib boramiz. Rolingizni juda ham mahorat bilan o'ynagansiz. Sizga savolim, qaysi tillarda so'zlasha olasiz? Qaysi tilda? Ingliz tilida, rus tilida, xitoy tilida. Turk tilini ham, o'zbek tili, turk tilini ham bilamiz. Oho, ana bo'lmasa 5 xil tilda qoyil. Assalomu alaykum hammaga. Kino zo'r chiqqan, omad, lekin bir ham qisqa qo'yasizlar. Ikkita seriyani bitta qilib qo'yinglar iltimos. Ko'zlari haqiqatdan ham shilqimga o'xshar ekan, uzr. Endi qisqa qilib qo'yishimizga sabab endi bu rejissorimizning ishlari. Men bu narsaga aralasha olmayman. Men faqatgina aktyorman. Bu rol ijro etishim bu meni vazifam. Bu vazifamni bajaraman. Lekin qisqa qilib qo'yib berishligi bu meni anaqamga kirmaydi. Endi bu kanal bilan o'zligini shartnomaligi bor rejissorimizdan. Hamdam, hayotda hech qachon yiqilmang. Faqat omad omadingizni berib yuborsin. Rahmat. Salom, Shvetsiyadan. Rolingiz juda ham marom bilan o'ynagansiz. Shu rol sizga juda yarashgan. Ijodingizga omad. Shvetsiyaga ham rahmat. Shvetsiyadagi muxlislarimizga salom deb qolaman. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar. Salom, Fitna serialidagi farzand tug'ib olib qolgan qizga Nozimani akasini nima daxli bor? Shu joyi ko'pchilikka tushunarsiz bo'ldi. Javob uchun oldindan rahmat. Endi to'g'risini aytsam, men o'zimga ham, o'zimni qarindoshlarimdan ham kelayotgan savollar, bular qarindoshlarim, yaqinlarim, tanishlarimdan ham kelayotgan savol shunaqa. O'sha
o'sha bola kim, nima bo'g'iyapti degan savol bo'ldi. Ularga men javob berishim berdim shu narsani. Chunki Hamdam adasi katta ishda ishlaydi. Adasi katta ishda ishlaydi. Uni o'sha Jafar akam o'ynaganlar, Jafar akam biladi, taniydi. Mana adamni taniganligi sababli menga ochuvdan ochuv yomonlik qila olmaydi bu odam. Yomonlik qila olmagandan keyin bu bizani atnishinamizni biladi. O'sha anaqa bilan. Yo'q, nozim emas. Ano qiz, homilador qiz bilan. Shohsanam dedik, muxlis dedik, muxlisa dedik. O'tda uydagilarimiz adashib ketishgan bo'lishadi. Ot ism etishdi. Bu hali kino serialimizdan davomida bu savollarga javob olishadi. Hali bu o'shanga menga u Jafar akam ochidan ochib yomonlik qila olmaganliklar sababli kimdir orqali menga bir qanaqadir ta'sir o'tkazmoqchi bo'ladi bu odam. O'shaning uchun shu Shohsanamni yollagan bo'ladi. Endi u Shohsanam bilan bizani atnishinamiz borligini biladi. Shohsanam o'zi oddiy, sodda qiz bo'ladi-da o'tdi. Sodda qiz bo'lgani uchun bu bir yomonlik qo'lidan kelmaydi u qizi, lekin o'sha bo'lgan ali Jafar akam orqali Jafar akam uni gijgijlaydi. Bor, uyiga bor, to'poloq qilsang, uyiga borasan-da pul berasan, ham bolangni tug'ib olasan, ham kamchiliksiz tug'dirib olasan, ham sen ovozingni o'chirish uchun ular yaxshigina pul berishadi degan maqsadda uni yo'ldan urgan bo'ladi. Savollarga javob. Xo'sh, qoshingiz nima buncha qalin? Bizani endi anaqamizda, naslimizda shu qosh qalinlar ko'p. Onamga o'xshaganimcha. O'zingizga umuman yarashmagan lekin deb yozishibdi. Obrazmi? Ha, qosh yarashmagan. Menimcha qosh bo'lsa kerak chunki mana bir xil odam yozganda qoshingiz nima buncha qalin deb keyin ketidan alohida yozilibdi. Ha, endi balkim siz uchun yarashmagandir. Lekin kimlagadir yoqadi degan. Serial davomida siz ham yaxshi bola bo'lasizmi? Endi bu sir. Endi bu ichki sirga aralashmayman men. Endi buni rejissyorimiz biladi. Endi men ko'nglim bo'sh etib qo'yayotganim uchun menga uje yetishmayapti bu narsani. Uje keyinchalik nima bo'lishini aytib bermayaptilar menga. Mirtohir aka Feruza opaga doraming deb yozgan SMSimni tushunmadingiz. U degani ularga o'xshashga harakat qilmang degani edi. Bizda shunaqa gapiriladi, uzr. Ana endi tushundim. Avvalgi suhbatimizda Feruza Normatova bilan bo'lgan suhbatda doraming deb yozgan joylari bor edi bir muxlisi. Nimaligini tushuna olmagandim. Doraming nima ekan tushuna olmadim dedim. O'shanga hozir javob yozib yubordilar. Salom Mirtohir aka, salom. Men Tojikistondan Rudaki nohiyasi Xo'jabulon qishlog'idanman. Bu aktyorga savolim yo'q, ishlariga omad tilayman. Sizga ham Mirtohir aka sog' bo'ling, rahmat. Assalomu alaykum. Savolim uylanish uchun qiz qidirayotgandingiz, adashmasam. Fitnadagi rol uchun hech kim qizini bermayapti degandingiz intervyuda. Hozircha qiz topildimi? Yo'q, men hech kim bermayapti demadim. Menda o'ziga yarasha nima deydi? Endi surishtiruv ishlaridan keyin biz qanaqa insonligimizni, hayotda qanaqaligimizni bilishgandan keyin fikrligi o'zgarib, Xudoga shukr. To'yimizni boshladik. Yaxshi. Shaxsiy hayotingizga aralash haqqim yo'q-u, lekin o'zingiz intervyuda aytgandingiz, shuning uchun qiziq bo'lyapti deyapsizlar. To'g'ri, to'g'ri. Rahmat e'tibor uchun. Rahmat, yosh bo'la turib shunchalik o'xshatib o'ynabsiz. Rahmat. Endi qo'ldan kelgancha-da. Salbiy rol o'ynash mashaqqatu, obrazda o'ynash sizga qiyin bo'lmadimi? Endi o'ziga yarasha qiyinchiliklari bo'ldi, lekin amalladik. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Savolim Ma'rufxonga, hayotdagi maqsadingiz, o'zingizga xarakteristika bering, sizga omad, doimo sog'-omon bo'lib yuring. Xarakterim to'g'risida. Xarakterim to'g'risida, xarakterim juda og'irroq, to'g'risi, o'zi hayotda ko'p gapirmayman. Endi buni bizdan yaqinlarimiz bilishadi. Bu o'rtoqlarimiz ham o'tirishibdi, ular ham bilishadi. Xarakterimizni shu og'irroq bitta gap gapiramiz, ko'p gapirmaymiz. Hayotdagi maqsadingiz? Hayotdagi maqsadimiz
xohlasa shu orzuimni yetib o'tdim. Shu orzuimga maqsad sari intilish. Xafa bo'lmayman, fitna serialida rosa iblos rolini o'ynayapsiz. Lekin shunday erkaklar ham bor jamiyatimizda. Zora sizni rolingizni ko'rib ko'zi ochilsa. To'g'ri, men xafa bo'lmayman bu savolni. Xudo xolisa ko'zini ochadi degan umiddamiz. Istanbuldan salom hammaga. Men fitna serialini 39 seriyasiga qadar ko'rdim. Davomi bormi? Men topolmadim. Ijodingizga omad. O'zi kechigindi, kechagi kunimizda o'zi 40 seriyasi qo'yildi. Endi bu menimcha bir kun oldin bergan savollar bo'lsa kerak. Xudo xolisa mana serialimiz efirga ketadi. O'sha kuni ertasi kundan YouTube kanallarda ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum Martohir aka va Ma'rufxon aka, va alaykum assalom. Ishlaringizga omad. Meni savolim yo'q, salomimni yetkazib qo'ysangiz bo'ldi. Kim ekanlar? Shohsanam Hamdamova. Shohsanam Hamdamovaga ham salomat bo'ling. Rahmat katta. Bu rolda juda yomon o'ynagansiz. Haqiqatan ham shunaqa yigitlar ko'p, zo'r chiqqan. Rahmat. Martohir aka, xormang, savol emas, kichkinagina maslahatim mehmonga. Shunaqa bosiq rollarni ijro eting, bachkana rollar mos kelmaydi sizga. Endi men Hamdam obrazida to'g'ri, bachkanalikni o'zim ham yomon ko'raman. Bachkanalikni men o'zim ham juda yomon ko'raman. Hamdam obrazida bu bachkanalik yo'q deb bilganim uchun o'ynaganman. O'shdan salom. O'shda tanishlarimiz juda ko'p. Salomat bo'lsin. O'shda hammaga salom. Yuragingizni qachonlardir o'rtagan, bir umrlik unutilmas bo'lib, qalbingizda iz qoldirib ketgan, hech qachon erisha olmagan sirli muhabbatingiz egasi bormi? Siz shu darajada sevganmisiz? Bu savollarga javob bergim kelmayapti, to'g'ri to'g'risi. Orzuingizdagi kinoga suratga tushganmisiz? Agar tushmagan bo'lsangiz, qanday rolni o'ynashni xohlar edingiz? Orzumdagi rolni hali ijro etmaganman, to'g'risini aytsam. Orzumdagi rol men o'zimni o'ylab yurgan anaqamiz bor. Hali unaqa kino olinmagan. Ya'ni Xudo xolisa bizning niyatimiz bor, kelajakda bir homiylik qilibmi, o'sha anaqa qilib o'sha ssenariyni o'zim yozdirib, o'zim kino qilish niyatidaman. Rejissor, yaxshi rejissor bilan gaplashib. Xo'sh, Turkiyadan, O'shdan, juda ham ko'p joylardan salomlar yo'llangan. Salomat bo'lsin. Salom Tojikistondan. Shu gapimni iltimos Ma'rufxonga ayting. Bu rolni zo'r o'ynagansiz. Hayotlariga hech daxli yo'q-ku. O'zlariga olmasinlar, odamlar gapiraveradi. Rahmat. Yo'q endi. O'ziga baribir endi salbiy fikrlar ko'payib ketgani uchun men birdaniga menga bosim kelib qoldi-da, men o'zim jahlim chiqib ketgani uchun shunaqa gaplar gapirgan bo'lishim mumkin endi. Xo'sh, savollar to'g'risini aytsam juda ham ko'p va aksariyati bir-biriga yaqin. Hammangizni savolingizni o'qib eshittirish to'g'risi biroz mushkullik tug'dirayapti, chunki savollar soni dar haqiqat ko'pligi uchun. To'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Menimcha aksari savollaringizga kerakli bo'lgan savollarga javob berishga ulgurdik. Salomlaringizni yetkazdik. Albatta, kelayotgan o'sha har bir SMS'larni Ma'rufxonni o'ziga ham ko'rsataman. Efir orqali o'qib eshittirmasam ham o'zlari o'qib chiqib, o'z fikrlariga ega bo'ladilar. Shuning uchun savollarni shu yerda to'xtatsak, to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Shunday ekan, Ma'rufxon, keling, endi kameralar yuzlangan holatda muxlislarga atab qo'ygan dil tilaklaringiz bo'lsa, yo'llashingiz mumkin. Muxlislarga o'ylaydigan salomimiz, baxtimizga sog' bo'linglar. Rahmat, juda ham kattagon rahmat aytmoqchiman Instagramdagi muxlislarimizga, Telegramdagi muxlislarimizga, YouTubedagi muxlislarimizga juda ham katta rahmat aytmoqchiman. Juda ham xursand bo'ldim. Shunaqa meni salbiy obrazda ko'rib turib ham, lekin shu yomon ko'rib qolmasdan o'ziga yarasha muhabbat izhor qilib yozgan muxlislarimizga ham kattagon rahmat. Sog' omon bo'linglar, Xudo xolisa hammalarni
ko'nglingizdan joy olish niyatida harakat qilamiz, ijod qilamiz. Berayotgan savolingizga javob berishga qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Agar ulgurmay qolsam, savolingizga javob bera olmay qolsam, xafa bo'lmaysizlar, uzr degan uzrimni qabul qilasizlar u narsaga. Xudo xolisa hammanglar menga shunaqa yaxshi niyatli tilayapsizlar. Bu narsadan men juda ham xursand bo'lman. Hamma muxlislarimiz ham menga nimani niyat qilsa, o'sha niyatingizga yetinglar. Rahmat kattakon. Marhon, hurmatli vaqtingizga masalan tashrif buyurganingiz uchun sizga ham tashakkurimiz. Izhor etamiz. Kelajakdagi ijodlaringizga ulkan parvozlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Qolaversa, shaxsiy hayotingizda kutilayotgan katta o'zgarishlar ham faqatgina ijobiy natijalar olib kelsin. Chiroyli to'y tantanalar bo'lsin va nima deydi, oxiri bilan bergan bo'lsa eng muhimi. Inshaalloh, inshaalloh. Shu fursatdan foydalanib, men sp.uz saytiga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Avvalambor Mirtohir aka sizga kattakon rahmat. Shunchalik meni bir muxlislardan ko'chadagi odamlardan bir salbiy fikr eshitayotgan paytimda shunchalik meni muxlislarga meni qanaqa odamligimni bildirganingiz uchun, meni yuzim bir yorug' bo'lgani uchun sizga ham alohida kattakon rahmat, tashakkur bildirib qolmoqchiman. Keyin ota-onamiz baxtimizga sog' bo'lsin. Ularni yaxshi ko'ramiz. Qo'llab-quvvatlaganingiz uchun juda ham kattakon rahmat. Inshaalloh ularga mos bo'ladigan farzandlar bo'lishimizni Alloh nasib qilsin. Rahmat kattakon. Albatta, ochiq suhbat loyihasining navbatdagi soni ham o'z poyoniga yetar ekan, sizlarga ham o'z tashakkurimizni aytamiz. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan tomosha qilganingiz uchun. Ushbu dasturimiz sizlarga manzur kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang, izohlar qoldiring, do'stlaringizga ulashing va kanalimizga obuna bo'ling. Siz bilan har doimgidek boshlovchingiz Mirtohir Mirg'ulov bo'ldi. Xayr, yana ko'rishguncha.